Assalomu alaykum. Albatta, o'yin yaxshi bo'ldi deb o'ylayapman. Ikkala jamoa ham yaxshi harakat qildi. Navbahor jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Bugun yaxshi muhit bo'ldi o'yin uchun, futbol uchun. Ikkala jamoa ham menimcha yaxshi o'yin ko'rsatishdi. Kelgan muxlislar yaxshi o'yin ko'rishdi. Albatta, mag'lubiyatga uchradik, lekin bu o'yindan o'ylaymanki bizga ko'p yaxshi pozitivni joylari bor va albatta qaysi kamchiliklarimiz bor, buning uchun albatta ishlaymiz. Umuman olganda yaxshi o'yin bo'ldi. Kimga savol bor? Marhamat. Chempionat mobaynida barcha grand jamoalar bilan o'yin o'tkazdinglar. Bugungi Navbahor o'yini haqida, o'yin salohiyati, kim muxlislar haqida gapiring. Endi bu yilgi Navbahor ancha kuchli desa bo'ladi, chunki bu o'yinni tayyorgarlik ko'rayotganda ham baribir oxirgi 2-3 ta balkim ko'proq o'yinni ham ko'rib chiqdik. Oxirgi uchrashuv Bunyodkor bilan albatta attagi ayniqsa yarim soatni ichidagi rezultat albatta bu ularni nima deydi zaslugasi qaysi ma'noda yaxshi o'ynashyapti. Hozir yaxshi formada komanda va yaxshi o'yin ko'rsatishyapti. O'shaning uchun qaraymiz u chempionat qiziq bo'lyapti, kurash ham qiziq bo'lyapti. Albatta Navbahorda boshi maqsad o'tgan yili o'xshamagan narsani bu yil harakat qilyapti. Chempionlikni omad tilayman bu narsada Navbahor jamoasiga. Muxlislar menimcha Navbahor muxlislari yaxshilardan bittasi desam bo'ladi. Qaysi ma'noda? Chunki yaxshi atmosfera qilib berishadi va yaxshi o'zin jamoasini qo'llab-quvvatlagan sari mayli o'z yo'lida, lekin narigi jamoani ham yaxshi qo'llab-quvvatlashadi. Unaqa so'kish yoki negativ batta sezmayman. Bu tarafdan albatta yaxshi va narigi jamoani ham agar yaxshi o'ynasa, ularda ham yaxshi kuzatishyapti. Bu ham yaxshi tarafi muxlislarda. O'shaning uchun muxlislarga albatta gap yo'q, har doim shunaqa bo'lgan. Navbahor jamoasiga omad tilaydi. Marhamat, keyingi savolim. Timur aka, o'tgan yilgi munosib ishtirokdan keyin Olimpik jamoasi futbol jamoatchiligi atrofida juda bir ijobiy fikrlar bilan gapirib o'tildi. Ana shu fikrlardan keyin Olimpik jamoasiga qanaqadir bir bosim tushib qolmadimi? Bugungi mavsumda tamomila boshqacha bir endi albatta bu yil qiyin bo'lishini bilardik va o'zgarishlar ham ko'p bo'ldi. Bunga vaqt kerak. Mani eng vazifam bolalarni albatta har o'yindan o'yinga kuchaytirish va shunaqa ham bo'lyapti. Bor kamchiliklar uning ustidan ishlayapmiz. O'shaning uchun o'ylaymanki sezon ketyapti, biz o'yindan o'yinga o'zimizga kerakli narsani olyapmiz. Bizning maqsadimiz baribir bilasizlar, bosh narsaga tayyorgarlik ko'ryapmiz bu chempionat orqali. Lekin unga qaramasdan bolalar yaxshi o'yin ko'rsatyapti. Albatta o'tgan yilga qaraganda, o'tgan yil ham agar olib qarasang ko'p duranglar bo'ldi. Birinchi davrani yaxshi o'tkazolmadik, lekin ikkinchi davrada kerakli ochkolar yig'ib yaxshi joyga keldik. Bu yil ham qaraymiz buni nasib bo'lgani. Eng asosiy man aytayotgan mashg'ulotda qilayotgan narsalarimizni mana shu maydonda harakat qilyapmiz va o'z samarasini beryapti. Bu asosiy narsasi. Albatta qatta tajriba yetmayapti deylik. Navbahor jamoasida albatta tajribali futbolchilar yaxshi vaziyatda yoki yarim vaziyatdan ham yaxshi natija chiqarishi mumkin. Bizga bu tarafdan albatta qatta tajriba, qatta mahorat yetmayapti, lekin unga qaramasdan bolalar yaxshi o'ynashyapti. Bugun ham yaxshi o'yin ko'rsatishdi. Rahmat, kimga savollar bor? Marhamat. Navbatdagi Olimpiya o'yinlaridan keyin jamoani Madridga missiyasi yakuniga yetadi. Undan keyingi rejalar qanaqa? Jamoani yana boshqatdan Olimpiya o'yinlariga shakllantiradimi yoki mana shu tarkib o'yinchi davom etadimi? Yo'q, vujud keyingi yilga agar nasib bo'lsa albatta nasib bo'lsa Osiyo chempionatida ishtirok qilsa, Osiyo chempionati yo'llanmani olsa, Olimpiadadan keyin albatta sezon tugashi bilan qaraymiz. O'yinchilar o'zi bu missiya tugadi deb o'ylayapman. Keyingi siklda hozirdan o'zi jamoa yig'ilgan, bilasizlar, Farm 2005-yillar ular davom qilishadi menimcha. O'shaning uchun bizning missiyamiz tugadi. Bizning asosiy missiyamiz albatta nasib bo'lsa hammamiz o'sha Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritishib, hammamiz birgalikda borib, sizlar muxlislik qilinglar, biz ham yaxshi natija qo'lga kiritib, oltin medallar bilan yurtimizga qaytish niyatida maqsadda yo'lga chiqganmiz. Inshaalloh Xudoga tavakkal qilganmiz, nasib qilsin bizga bu narsa. Rahmat, oxirgi savol. Bugun chempionat doirasida Olimpiadadan Navbahor yana bir bor to'qnash keladi. Xuddi shunaqa. O'yinda
bugünkü aktivimiz sahasına düşürüyorsun ya, rotasyon kırarsın. Çünkü ikide cemaaya gruptan çıkışı üzere kurdu da. Endi biz hali uddalaganimiz yo'q. Navbahor uddalarda bizda Andijon bilan kurash bo'lyapti. O'shaning uchun qaraymiz. Balkim Navbahorga unchalik kerak bo'lmasa ham bizga Ashkolar kerak. Qaraymiz, bolalar sog'lig'i joyida bo'lsa, hammasi taraflama yaxshi bo'lsa, albatta munosiblari chiqib harakat qiladi. Bu o'yindan ham kerakli xulosalar chiqaramiz keyingi uchrashuvga. Albatta qiyin bitta jamoa bilan o'ynadi, 3 kundan keyin yana to'qnashib kelish. Lekin bir taraftan buni ham bir yaxshi tarafi bor. Olimpiya terma jamoasi xususida so'z ketganda, ayni daqiqada bu 20 bo'yicha jahon chempionati bo'lyapti. Ana shu chempionatda ishtirok etayotgan yoshlardan ko'zlaganlaringiz bormi Olimpiya terma? Albatta, bular har biri kandidat o'zi Abbos undan oldin bizda ham Osiyo chempionatida ishtirok qilardi. Qolgan ham Polat ham himoyachilarim, yarim himoyachilarim har biri munosib. Albatta ularda rejamda bor. Endi hozir bu situatsiyada men uni oldim, o'zi chaqirmoqchi edim, lekin tegmadim chunki ular Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rdi, keyin uni oldin chaqirmoqchi edim o'tgan yillarda ham. Lekin Ravshan aka Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rayotgan uchun ko'pini chaqirmadim va ularga qo'yib berdim tayyorgarlik uchun. Osiyo chempionatida munosib ishtirok qilishdi, chempion bo'lishdi. Keyin jahon chempionati ular deyarli boshi bilan band. Albatta tugagandan keyin albatta ularni ham jalb qilib, ko'rib chiqib, munosiblarini albatta taklif qilamiz.